ko'p kuyunmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Pul qo'lli kiri. Bugun bo'lmasa ertaga yana keladi. Eng asosiysi joni sog' bo'lsin. Voy, nega kuyunmas ekanman? Shuncha pulni havoga sovurib o'tiribman-ku axir. Yuk olib kelib beraman deysa, shuncha pulni qo'llarga tutqazib berib o'tiribman-a bu firibgarlarga. Oson kelgan pul oson ketadi deb bejizga yetishmagan ekanda. Sani qo'ling jaraq-jaraq pulni ko'rmaganda bilmaysan. Ey, puli bo'lmagan odam kasot nimaligini qayoqdan bilardi? Senga o'xshaganlar boriga baraka deb u oylikdan bu oylikgacha qarab o'tirishdan boshqasiga yaramaydi. Opa, shu ishingizni yig'ishtirsangiz-chi. Hali uni aldaysiz. Hali bunga yolg'on gapirib molingizni o'tkazasiz. Axir qilayotgan ishingiz noto'g'riligini o'zingiz ham bilasiz-ku. Nima qilasiz odamlarni aldab? O'zimizda tikilgan kiyimni chet ellik deb ustiga otni kallasday narx qo'yib sotasiz. Odamga ozgina insof ham kerak-da. Nimalar deyapsan? Qanaqa insof? Hozirgi kunda insof qilishga palo bormi? Senga o'xshab insofni o'ylab yashasam, kosam oqarmaydi. Pochang. Tirik vaqtlarda bir oyda kamida 4ta gapga borardim. Dasta-dasta pullarni xohlaganimcha ishlatardim. Mana pochang yo'q. Shuning uchun hamma narsada tortilib qoldik. Ikkita gapimdan ham chiqib ketishga majbur bo'ldim. Yana kamiga katta pulga tushib o'tiribman. Ha, o'g'rini qaroqchi urdi deganlaridek. Sizni ham aldab ketadiganlar bor ekanda, opa. Nima deysiz endi? Axir nima eksang, shuni o'rasan deyishadi-ku. O'lganni ustiga tepkan qilib, mani battar ezmagin. Sen nuqul odamni shunaqa gaplaring bilan chaqib-chaqib olishni bilasan. Senga gapirgan men ahmoq. Menga yaxshiroq gaping bo'lmasa, bor uyinga bor. Men yolg'iz qolib o'ylab olishim kerak. Do'st achishib gapiradi opa. Ozgina o'ng so'lingizga qarab ish qiling. Siz ham ehson qilishni, faqirlarga, yordamga muhtojlarga yordam qilishni o'rganing. Axir kirim bo'lgan uyda ozgina chiqim ham bo'lish kerak-da. Balkim shunaqa savobli ishlar qilganingizda hozir shunaqa katta pulga tushib o'tirmagan bo'larmidingiz? Pul topayapman qiynalib. Qanaqa ehson? Aksincha mahalladagilar puli oshib toshib yotganlar menga yordam bersin. Bo'pti, bor. Boshimni ortmagin. Yana ozgina mana shu yerda gapirib tursang, bunaqa aqlli gaplaringdan boshim tugul, yuragim tars yorilib ketadi hozir. Bo'pti, yaxshi o'tiring opa. Kuyunmang. Sog'ligingizni o'ylang. Men ketdim. O'g'lim, senga aytadigan gapim bor edi. Kel bir gaplashib olaylik. Ha, oyi, nima gap? Menga qara, Farhod. To'g'ri. Oyliging yaxshi. Lekin shu bitta sanada puling tushishini kutib o'tirishdan charchadim bo'lam. Sen ham bir minday kunlik tushimi bor, ishga o'tsang degandim bo'lam. Laziza o'rtog'imning korxonalari bor. Men o'rtog'imga qo'ng'iroq qilib aytsam, bitta korxonasiga seni boshqaruvchi qilsa, nima deysan? Oyi, nima? Meni o'zingizga o'xshab yolg'on yo'l bilan pul topishimga undayapsizmi? Birinchidan, men hozirgi ish joyimdan bo'shamayman. Ikkinchidan, pul topish uchun hech kimni aldash niyatim yo'q. Oilamizda to'qchilik, to'kin sochilik bo'lish uchun men aytganimni qilishing kerak. Yo'q, oyi. Men siz aytgan ishga o'tmayman. Hozirgi ishim yaxshi. Oylik bo'lsa ham, halol mehnatni afzal ko'raman. Oyi, mana oson yo'l bilan pul topadigan egri yo'llarga boshlamang, iltimos.
Vay vay ya. Namuncha halol ish, halol mehnat haqida ko'p gapirding. Yuraver bo'lmasam. Shunaqa kosang oqarmaydigan ishlarni qilib, hech menga tortmading-da. Agar menga tortganingda, bu ishimdan ko'nglim to'lmayapti degan bo'larding. Mayli. Men ishga ketishim kerak. Yaxshi o'tiring, oyi. Bor, bor. Senga faqat shu ishing kerak. O'zing xo'jayin bo'lib bir ish yurishni o'rniga birovni qo'lda ishlab yugurtak bo'lib yuraver. Assalomu alaykum, opa. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ayni vaqtida qildingda. O'sha o'rtog'im aytgan qizni uyiga sovchilikka boramiz. Farhodni o'ziga to'q oilani qiziga uylantirib qo'ymoqchiman. Opa, qo'ysangiz-chi, Farhodga oddiy, yaxshi bir oilani qizini olib berishimiz kerak. Nega o'g'limni oddiy oilani qiziga uylantirishim kerak? O'g'limni birovdan qayerga? Opa, jiyanim yaxshi yigit. Shuning uchun kelin tanlashda adashib qolmang deyman-da. Farhod men aytgan qizga uylanadi. Bo'l hozir. Men aytgan qizni uyiga sovchilikka boramiz. Siz bir gapni aytmang. Shu ishni qilmaguncha qo'ymaysiz. Singlingiz nima deyapti? O'g'lingiz nima xohlayapti? Sizni ishi dardingiz yo'q. Ko'p gapirmasdan bo'l tezroq. Hozir. Hormang, kelin poshsho. Labbay oyjon. Qizim, hamroqatlarni qila olasizmi? Ha, oyjon, albatta. Hamma hamroqatlarni bemalol tayyorlay olaman. Nima qilib beray oyjon? Ko'ngliz tusagan taomni ayting, tayyorlab beraman. Juda soz. Unda bugun mantiq qiling. Bir mantiqxo'rlik qilaylik-a. Men ham, o'g'lim ham mantiqni yaxshi ko'ramiz. Xo'p, bo'ladi. Yaxshi. Qani unda ishga kirishing. Xo'p, bo'ladi. Voy, endi nima qilaman? Men hech qachon xamirli ovqatlar tayyorlamaganman. Oyimga qo'ng'iroq qilsam ekan. Yo'q. Oyim ham uyda ovqat qilmaydilar-ku. Qolaversa, oyim uyda bo'lmasalar ham kerak. Internetga qarab tayyorlasam ekan. Yo'q. Xamir yoyishni bilmayman. Keyin men mazali tayyorlay olmayman. Uyga qo'ng'iroq qilib, uy ishchimizga aytaman. Uyda tez tayyorlab, menga yetkazib bering deyman. Shirin aka. Mantiq juda mazali. Ustiga ustak rosa mayin chiqibdi. Mazza qilib yedim. Mazasi og'zimda qoldi. Voy oyjon, rahmat. Osh bo'lsin. Istagan ovqatingizni aytavering. Eshitdingizmi oyjon? Mana endi har kuni keliningizning qo'lidan har xil mazali ovqatlar yeysiz. Ha, xudoga shukr. Kelin tanlashda adashmabman. Oxirgacha shunday bo'lsin, xudo xolasa. Rahmat. Choyni yangilab kelay. Oy, siz o'tirib turing, xonadan telefon qilish. Assalomu alaykum. Faridaxon, yaxshimisiz? Yaxshiman, qo'shnijon. Uyingizga to'g'ri ovqat kelyaptimi? Bir kosa yon qo'shnimga ilinday ham demaysiz-a?
tushunmadim qo'shni. Qanaqa to'g'ora? Bizani uyimizga mehmon ham to'g'ora ham kelgani yo'q hali. Voy, bir pas avval keliningizga katta to'g'ora berib ketishdik-ku. Voy, qo'shni, bitta kelin tushirib shoshib qoldingizmi deyman? Tushunmadim. Siz nima haqida gapiryapsiz? Qanaqa to'g'ora? Men uydaman-ku axir. Nega hayron bo'lasiz? Keliningiz qabul qilib oldilar-u? Qo'shni bo'lib men bilaman-u, birga yashab, sizning xabaringiz yo'qmi deyman. Menga qarang, chindan ham bundan xabaringiz yo'qmi yoki o'zingizni bilmaslikka olyapsizmi? Qo'shni, men sizga hozir qo'ng'iroq qilaman. Uyga kimdir keldi shekilli. Yana qo'ng'iroq qilaman sizga. Xo'pmi? Tushunmadim. Kelin poshsho. Labbay oyijon. O'tiringchi. Kelin poshsho. Menga qarang. Kimdir uyga tog'ora olib kelganmish. Siz tog'orani qabul qilib olganmishsiz. Uyga kim keldi? Qanaqa mashina? Qanaqa tog'ora? Men dam olib yotganimda uyga kimdir keldimi? Hech kim kelgani yo'q. Qanaqa to'g'ri, oyijon? Nima gap? Nega dovdiryapsiz? Menga to'g'risini ayting. Uyga kim keldi? Hozir menga qo'ng'iroq qilib aytishdi. Buni qo'shnilar ko'rishibdi. Oyijon, men mantiq qilishni bilmayman. Xamirli ovqatlarni-ku aytmasa ham bo'ladi. Uyimizda doimo oshpaz bo'lgan. Bugun oshpaz opaga qo'ng'iroq qilib, mantiq tayyorlab berishlarini aytgandim, shuni tashlab ketishgandi. Nima? Siz hali menga yolg'on gapirib, mantiqni o'zim tayyorladim dedingizmi? Mani aldabsiz-da. Men qo'shni ayolning oldida izza bo'ldim. Qo'shnimga adashyapsiz, uyga hech qanaqa tog'ora kelgani yo'q dedim. Nega meni aldadingiz? Nima uchun menga yolg'on gapirdingiz? Kelin poshsho? Men mantiq tayyorlashni bilmayman desangiz, osmon uzilib yerga tusharmidi? Oyijon, sizga ayta olmadim, uyaldim. Nega uyalasiz? Yolg'on gapirishga uyalmadingizmi? Meni aldagandan ko'ra to'g'risini aytganingiz yaxshi emasmidi? Endi boshqa bu ishni qaytarmang. Ikkinchi marotaba yolg'on gapirmang menga. Endi unaqa qilmang. Menga to'g'risini ayting. Men yolg'onni yomon ko'raman. Eshitdingizmi? Xo'p bo'ladi oyijon. Meni kechiring. Boshqa takrorlanmaydi. Ha, mayli. Bu safar o'g'limga aytmayman. Yana takrorlansa, mendan yaxshilik kutmang. Oyijon, men o'qishga borsam maylimi? Ancha darslarni qoldirdim. Endi bormasam bo'lmaydi. Mayli, boring qizim. Lekin uy ishlarini hammasini joy-joyida qiling, xo'pmi? Tag'in o'qishga boryapman deb bu yerda uy ishlari qolib ketmasin, xo'pmi qizim? Bilasiz-a, men tozalikni xush ko'raman. Shunday ekan, agar uy ishlarini vaqtida eplasangiz, o'qishingizni qoldirmang. Boring qizim. Tushunganingiz uchun rahmat, oyijon. Hammasini o'z vaqtida bajaraman. Qizim, kechga achiqqina mastava qilib qo'ying, xo'pmi? Ha, aytganday. Buni o'zingiz tayyorlashni bilasizmi yo uni ham uyingizga buyurtma qilasizmi? Yo'q, uyga aytmayman, oyijon. Faqat yonimda tursangiz, sekin-sekin o'rganib o'zim qilardim. Yaxshi. Menga sabzi piyozlarni olib keling. Artib beraman. Birga tayyorlaymiz. Xo'p bo'ladi, oyijon. Assalomu alaykum, oyijon. Ha, kelin poshsha. Nega kech kelyapsiz? O'qishingiz soat nechigacha o'zi? Oyijon, uzr. Bugun kech qoldim. O'qishimiz cho'zilib ketdi. Boshqa takrorlanmaydi. Siz yangi kelinsiz.
uyum, joyim, qaynonam borlar demaysizmi? Kelinlik vazifalaringiz yodingizdami o'zi? Uzr oyijon. Boring, kiyimlaringizni alishtirib chiqing. Hovlilarga, ko'chalarga suv seping. Bitta bizni eshigimiz tagi supurilmagan, tozalanmagan. Xo'p bo'ladi. Alo. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Farhodjon yaxshi yuribdilarmi? Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Qudajon, sizga aytadigan gapim bor edi. Menga qarang. Qizingizga ozgina nasihat qilib qo'ysangiz bo'lmaydimi? Necha marotaba ayblarini bekitib, o'g'limga ham aytmadim. Bir necha bor xatolarini kechirib, ko'z yumdim. Ha, o'qish dedilar, xo'p dedim. Mana, har kuni o'qishdan kech keladilar. Nega kech keldingiz desam, darslarim ko'p edi. Boshqa takrorlanmaydi. Uzr oyijon deb gapirishdanlariga o'tmaydi. Bunaqa holatda men qizingizni o'qishga jo'natmay qo'yaman. Men uy ishlarini vaqtida bajarsangiz, o'qishga borasiz. Hammasini birgalikda eplang deganman. Ha, uy ishlarini o'zim qilyapman. Oxiri sizga aytishga majbur bo'ldim. Mana shu ketishda o'qishga jo'natmay qo'ysam, keyin mendan o'pkalab yurmang tag'in. Ha, shunaqami? Bo'ldi opajon. Qizim bilan o'zim gaplashib qo'yaman. Sizdan qizim uchun kechirim so'rayman. Rahmat sizga tushunganingiz uchun. Men qizimning xatolarini bilaman. Siz bilmaganlarini o'rgatib kelyapsiz. Sizga kattakon rahmat. Ha, mayli. Sizning xabaringiz bo'lsin dedim. Kelinglar. Xo'p, rahmat opa, sog' bo'ling. Farhodjonga salom deng. Yaxshi o'tiringlar opajon. O'zingizlar ham kelinglar mehmon bo'lib. Shu kelinni yolg'onchiligini sezib qolyapman-da. Ha, bir bo'ldi, ikki bo'ldi. Ha, yangi kelinda, yosh deyapman. Lekin uy ishlariga ham vaqtida qaramayapti. Ha, o'qishidan kech keladi. Ovqat qilishni ham tayinli bilmas ekan. Ha, har kuni o'zim o'qishidan kelguncha ovqatlarini tayyorlab qo'yibman. Juda ham shu erkatoy bo'lib o'sgan ekanda. Ha, endi ko'rib, bilib kelin qildingiz-ku. Boy badavlat xonadondan kelin qilaman dedingiz. Mana qildingiz. Qolaversa, o'g'lingiz xotinini yaxshi ko'radi. Endi opa, siz ham sabr qiling. Keliningiz hali yosh. Bilmadim-a. Kundan-kunga ko'nglim qolyapti shu kelindan. Opa, erkak quda Farhodjonni yaxshi ish bilan ta'minladi. Ha, o'zingiz istaganingizdek topish tutishi yaxshi. Yeganingiz oldingizda, yemaganingiz ortingizda. Qudalaringiz ham yaxshi insonlar. Opa, pashadan filiyasimang, qo'ying. Eh, bilmayman. Kelinimdan jahlim chiqib ketyapti-da. Opa, menikiga bir-ikki kunga yuring. Xo'p desiz, o'zim bilan sizni olib ketaman. Menikiga bormaganingizga ham ancha bo'ldi. Bunda yoyilib kelasiz mehmon bo'lib. Yo'q. Bormayman. Bo'pti. Ha, unda yuring birga do'konlarni aylanamiz. Biron joyga borib, birga ovqatlanamiz. Yuring, opa. Xo'p. Mayli. Thank you.
qilmagan do'konimiz qolmadi hisob. Lekin biror narsa olmadik. Endi uyga ketsak ham bo'lar. Opa, hozir ovqatlanishga boramiz. Opa, singil bir mazza qilib ovqatlaning. Yo'q demang, opa. Darro uyimga ketaman, demang. Ha, mayli. Qayerga kiramiz? Yuring. Ana u tomonda yaxshi ovqatlanadigan kafe bor. Ovqatlari ham mazali. Istagan taomingizni olib beraman. Bugun meni rosa erkalatdingda, Feruza. Boringa shukr. Endi tez-tez shunaqa aylanishga chiqib turamiz. Xo'pmi? Xo'p. Kelin poshsha. Oyijon? Xolajon? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelin poshsha. Begonalardan nima xabaringiz? Kursdosh dugonalarimiz bilan kelgandik, oyijon. Siz bu vaqtda darsda bo'lishingiz kerakmi? Ozgina bo'sh vaqtimiz bor edi. O'shanga aylangan kelgandik. Hozir qaytib ketamiz, oyijon. Iye. Bu qanaqasi? Yuring, hoziroq o'qishingizga borib, qanaqa dars bo'lyapti? Haqiqatan bo'shmisiz? Shuni bilaylikchi? Yoki dars vaqtida ko'chada yuribsizmi? Buni aniqlaymiz borib. Yo'q, oyijon. Chindan ham ochiq soatimiz bor edi. Vaqtdan foydalangan holda shu yaqin oradagi kutubxonaga kelgandik. Qaytishda ozgina aylanish maqsadida shu yerga kelgandik. Opa, kelin kursdosh dugonalarining yoniga borsin. Kutib qolishdi dugonalari. Yoki biz bilan o'tirib ovqatlanasizmi, kelin? Yo'q, biz aslida ketmoqchi edik. Chunki yana 2 para darsimiz bor. Yetib borishimiz kerak. Boring. Uyda gaplashamiz. Darsingiz tugagandan keyin uyga tezroq boring. Xolajon, siz ham bizningga boring. Bor. Mayli, oyijon. Yolg'onlarim ko'payib ketdi. Qaynonam ham ko'p yolg'on gapirishimni sezib qoldilar. Ishqilib, Farhod akam aytib bermasmikanlar? Nima qilsam ekan? Kelin bo'lish buncha qiyin. Qaytaga to'ydan avval massa qilib yurardim-a. Endi esa faqat uy ishlari, ovqat, qaynonangning ko'ngliga qara. Charchab ketdim. Toyib uxlasam-da hech kim indamasa, turing, chiqing demasa. Voy, uyga borgim kelmayapti. Uf. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Kelyapsizmi, kelin poshsha? Yo'q, darslarim bor edi oyijon. Bugun o'qishim tugagach uyimga borsam degandim. Oyimni ozgina toblari bo'lmabdi. Singlim bilan gaplashgandim. Shunga borib ko'rib kelsam degandim. Nima bo'pti? Nega mazalari bo'lmabdi? Hozir tuzukmikanlar ish qilib? Mayli, mayli qizim. Boring, oyingizlarni ko'rib keling. Va shunaqa payt bormasangiz qachon borasiz? Rahmat oyijon, kechki payt qaytaman. Xo'p qizim, yaxshi borib keling. Xo'p. O'g'lim, kelin bilan gaplashdingmi? Ha, oyi, boya gaplashgandi. O'qishdan chiqib, oyimlarniki boraman degandi. Sizdan ruxsat so'ragan ekan. Ha, aytgan edi. O'g'lim, biz ham qaynonangni ko'rib kelamizmi? Mazalari bo'lmabdi. Qaytishimizda kelinni ham olib kelardik birga. Xo'p, oyi, unda ketdik. Bo'lmasam, shunda qo'ynagimni alishtirib chiqing. Ha, aytgandek. Yana sen kelinga boryapmiz deb qo'ng'iroq qilib qo'ymagan, xo'pmi? Chunki ular bizni kelishadi deb bezovta bo'lishmasin. Biz mehmonga bormayapmiz. Qaynonangni ko'ramiz va qaytamiz.
yo'ldan do'kondan u bir narsa olib olamiz. Xo'p, unda men mashinani yurgizib turaman. Siz chiqib o'ring, xo'p? Xo'p. Xotiningning yolg'on gapirishidan charchab ketdim, bolam. Xotining onam kasal deb qayolab yuribdi. Sen uni yolg'onchiligini bilasanmi? Men ahmoq. U yolg'onchini gapiga laqqa ishonib, onasini kasal deb borib o'tirib mana. Sog'-sog' ona kutilmaganda borganimizdan hayroni lol. Kamiga qizim kelmadimi deb so'raganichi. Qizlar esa bizni aldab uyimda bo'laman deb ketganlar. Xudo biladi hozir qayolarda yurgan ekan. Yo'q, yo'q. Men bu kelinni yolg'onlardan to'yib ketdim. Oshiqcha chidolmayman. Bu kelin bu xonadonimga oyog'ini bosmasin qaytib. Menga bunaqa yolg'onchi kelinni keragi yo'q. Oyi, keliningiz yolg'onchiligini bilar ekansiz. Nega menga bir og'iz aytmadingiz? Men bo'lsam bexabar yurimman. A kelinimni yomonlamay, o'g'limga yomon ko'rsatmay deb senga aytmay yurgandim, o'g'lim. Xotining g'irt yolg'onchi. Ko'zingga qarab yolg'onni suvda icharkan. Gaplashdim bo'yi. Singlisi bilan kinoga tushgan ekan. Kinodan chiqib uyga kelmoqchi bo'lgan ekan. A biz bo'lsak bu yoqdan yetib boramiz. Oyi, o'zi bizamchi aytmasdan borib noto'g'ri ish qildik. Qaynanam ham hayron qoldi. Singlisi bilan kinoga tushgani buni oqlamaydi. Onam kasal deganicha. Voy, soppa-soq onasini kasal deyishga qanday tili bordi-ya? O'zini foydasi uchun har qanday yolg'onni o'ylab o'tirmasdan gapiradi-ya. Ha, bir necha kun oldin ham xolang bilan uni kafeda ko'rib qoldik. Xotining kutilmaganda oldimizdan chiqib qolsa bo'ladimi? Ha, men bo'lsam kelinim darsda, o'qishda deb o'tiribman. Kelin poshsha esa kafeda o'tirgan ekanlar. Oyi, nimalar deyapsiz? Nega bular menga aytmadingiz? Men pul topishim kerak deb bu yoqda tinim bilmay ishlab yursam, xotinim bu yoqda yolg'on gapirib yursa. Oyi, aldab ko'chada yuradigan yolg'onchi xotinni menga keragi yo'q. Menga ham yolg'onchi kelin kerak emas. Ko'ramiz endi, o'zini nima deb oqlar ekan-a? Opa, keliningizni kechiring. Yoshlik qilib qo'ygan. Kechirmayman. Hozirdan shunaqa bo'lsa, yillar o'tib kelajakda nima bo'ladi bu kelin? Yolg'onchi kelin bizga kerak emas. Opa, siz ham vaqtida yolg'onni suvdek ichardingiz. Ha, o'xshatmasa uchratmas deganlardek, qaynona kelini tuprog'i bir joydan olingan ekanda. Kelvingiz u hali yosh. A sizchi? Yaqin-yaqingacha ham odamlarni aldab yurdingiz-ku. Shuning uchun keliningizni kechiring. Uyga qaytib kelishiga ruxsat bering. Bechara yig'lab necha marta qo'ng'iroq qildi. Farhodga ayting, uyga olib kelsin. Hech qachon aytmayman. O'g'limga bunaqa yolg'onchi xotinni keragi yo'q. Erkak qudizam, ayol qudizam rosa xafa. Menga ayol quda qo'ng'iroq qildilar. Qizlari uchun kechirim so'radilar. Ha, qizlarini yoshligidan to'g'ri tarbiya qilishganda edi. Ota-onasi hozir uyalib o'tirishmasdi. Opa, ota-onamiz bizlarga ham yolg'on gapirmang, harom luqma yemang deb o'rgatishgan. Lekin siz ham aldov yo'li bilan pul topardingiz-ku. Tirikchilikni aybi yo'q. Men pul topganman. Pul topish yo'lida yolg'on gapirishga majbur bo'lganman. Yuklarimni o'tkazganman. Keliningiz ham, erim meni hech qayerga olib chiqmaydilar. Faqat ishni biladilar. Qaynonamga esa faqat uy ishlarini qilishim, osh-ovqat, kirchir, sipir-sidir kerak debdilar. Ha, bir tomondan keliningiz haq. U ham ozgina tashqariga chiqish uchun, havo olish uchun yolg'on gapirgan bo'lsa, nima qildi? Hammasini yaxshilikka yo'ying.
siz ham vaqtida gapirgan yolg'onlaringizni yashash uchun, pul topishim uchun deb sabab qilib aytyapsiz-ku? Nima? Sen kelinni advokat bo'lib qoldingmi? Muncha tarafini olmasang, bo'ldi qil. Menga yolg'onchi kelinni keragi yo'q. Qizim, nimalar qilib qo'yding? Qaynonangni, eringni aldab nimaga erishding? Mana, yolg'onlaring boshingga yetdi. Bor yo'g'i ering va qaynonang bo'lsa, ularni boshingga ko'tarib yurish o'rniga sen ularni aldading, qadriga yetmading. Oyi, shu gaplardan ham pishir kuydir qilib uyda o'tirishdan ham charchadim. O'qish bahona ko'chaga chiqmasam, bir haftada bir marta ham hech kim ko'chaga chiqib aylanib keling yoki ota-onangiznikiga borib keling demaydi. Oyi, meni kim o'ylaydi? Seni aybing yolg'on gapirganing. Bo'yniga qilich kelsa ham rost gapirdi bejizga aytishmagan. Yolg'onni hech kim kechirmaydi qizim. Menga qara. Sen o'zi yolg'on gapirish qayerdan o'rganding? Avval hech yolg'on gapirmasding-ku. Yolg'onchi ham emasding. Hayot o'rgatdi, bildingizmi? Atrofimdagilar majbur qilishdi. Qaynoning ham, ering ham bizga yolg'onchi kelin kerak emas deydi. Endi nima qilamiz qizim? Dadang seni olib borib tashla. Menga yolg'onchi, oilasidan ajrashgan qiz kerak emas dedilar. Oyi, boshim aylanyapti. Oy, mazam bo'lmayapti, oyi. Ko'nglim ko'tarilyapti. Nima bo'ldi senga qizim? Opa, keliningizni kechiring. Hammamiz sizdan uzr so'raymiz. Nabiram hurmati uchun kechiraman. Faqat boshqa takrorlanmaslik sharti bilan. Nabiramga salbiy ta'sir qilmasin deyman. Ishqilib, homiladorlik masalasi ham o'ylab topilgan yolg'on emasmi? Yo'q, oyijon. Shifokorlar xulosasiga ko'ra aytyapmiz. Siz ishontirishga usta bo'lib ketgansiz-ku? Men yonida edim. Bu masalada hech qanaqa yolg'on bo'lishi mumkin emas. Endi boshqacha kelin bo'laman. Siz nima desiz, shu bo'ladi oyijon. Onamni ko'ngliga qarasin. Menga faqat onam xursandchiligi kerak. Xatolarimni tushunib yetdim. Yolg'onning umri qisqa deganlari rost ekan. Yolg'on gapirib, hech narsaga erishmadim. Qaytanga hurmatimni, o'rtadagi ishonchni yo'qotdim. Kechiringlar meni, boshqa takrorlanmaydi. O'zim ham ona bo'laman, ha demay. Farzandim men bilan faxrlanadigan ona bo'lishni istayman. Niyatlaringizga yeting, baxtli bo'linglar. Kelin poshsha. Osh qilingmi oyijon? Qaynona kelinni tuprog'i bir joydan olinadi deyishganiga kelin bor ishondim. To'g'rimi opajon? Bo'ldi qil.